Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bugun biz спальный komplektlarni обзор qilib beramiz. Videoni oxirigacha ko'ring. Siz bizni qayerdan kuzatyapsiz? Shu haqida kommentariyaga yozib ketasiz. Bu yerda har xil mebellardan bor ekan. Bir qator hammasini to'liq ma'lumot berib o'tishga harakat qilamiz. Qani bo'lmasa, videoni boshladik. Assalomu alaykum, Baxtiyor aka. Assalomu alaykum. Bilolim, Alaykum. qalaysiz? Yaxshimisiz? Rahmat. Bizga bir qator mebellar tanishtirib o'tasizmi? Tanishtiramiz bo'lmasa, kelingchi. Bir boshdan boshlayveramizmi? Xo'sh, bu qora qilib ishlangan, o'ta chiroyli серый ga qora qilib ishlangan. Bosh tomonlarini ko'rib turibsiz mana. Chiroqlari bilan termosi ham chiroqli ishlangan, sensorli. O'chib yonadi. Sof sandiqlari bor buni bosh oyoq tomonida. Oyoq tomonlarida sandig'igacha bor ekan. Bu high-tech fason deyiladi, a? Bu high-tech fasoni, kupe variantimiz high-tech. Shkaf kupe variantda bo'ladi. Seflargacha qilingan. O'ta bejirim, sifatli qilib ishlangan. Xo'sh, buni narxini 850 dollar. O'zbekiston bo'ylab доставка bepul yetkazib beramiz. O'zbekiston bo'ylab доставка bepul. O'zbekiston bo'ylab доставка bepul. Buxorogachi? Buxoroga ham bepul. Buxoro, Xorazm, farqi yo'q. O'zbekistonni qaysi O'zbekistonda nuqtasidan bo'lsa bo'ldi, qaysi nuqtasidan bo'lsa, bepul доставка qilib yetkazib beramiz uyigacha. Ana bo'lmasa. O'zbekistonni qayerdan bo'lsa ham доставка si bepul yetkazib berishadi. Aloqaga chiqaverasizlar. Xo'sh, bu kashmir modelimiz. Kashmirga sariq qilib ishlangan. O'ta 2025-yilda хит bo'lib turgan ranglarimizdan, ko'p so'rashyapti. Mana shu modelimiz ham bosh taraflari ham o'ta chiroyli qilib ishlangan. Soatlari bor. Trimosi овальный qilib ishlangan. Chiroyli. Mana bunda ham sofasi bo'ladi. Hamma narsasi ideal darajada. Shkaflari 245 ga 220 bo'ladi. Mana seflari ham chiroyli qo'yilgan buni ham. Bu olti eshikli ishimiz bu. O'rtada oynalari bor, polkalari ham katta katta qilib ishlangan. Xudo xohlasa. Bu yoqda kelin bola, kuyov bolalar uchun qilingan. Ular materiallari nimadan? Bular materiallari российский laminatdan bo'ladi. Rossiyadan keltiriladi, o'zimizni sexlarda yig'iladi. Matras ham garantiyali, o'sha yaxshi matraslardan qo'yib beriladi. Buni narxi nechi pul ekan? Buni narxi ham o'sha bu спальный komplektimiz bilan bir xil, 850 dollarga O'zbekiston bo'ylab yetkazib beramiz. Доставка bepul. Agar Qoraqalpog'istondan aloqaga chiqsachi? Qoraqalpog'istonga aloqa etsa, ularga ham yetkazib beramiz, xudo xohlasa. Endi bu Bemalol. tomonda panda fasonimiz bor, mana o'tib ko'rishingiz mumkin. Hozir trendda bo'lay turgan panda fason, bu. Qora, oq, har xillari hozir bozor bo'ylab 1300 dollar, 1200 dollar, 1100 dollardan sotilyapti. Buni 1050 dollardan O'zbekistonda 12 ta viloyati, Qoraqalpog'iston Respublikasigacha yetkazib beramiz. Oynalari ham mana овальный qilib, dumaloq nima qilib ishlangan. Har bitta nimalar o'chib yonadi. Oyoq tomonda mana ko'rib turibsiz. Ledlar qo'yilgan taglariga ham. Xo'sh, matraslari ham o'sha yaxshi. Uni sofasi bor, buni ham mana bir xilgilar haligi buni oyoq nima bo'lmasin deb mana chiroyli qilib nima ham qilib qo'yganmiz. Puf o'sha nimasini Yumshoq materialdan yumshoq tikilgan, a? Materialdan qo'yib tikib qo'yilgan. Bolalar kallasi tegsa ham og'rimaydi. Bemalol. Xudo xohlasa, xavfsizlik tomondan O'zbekiston bo'ylab o'sha 1050 dollarga yetkazib beramiz uylarigacha. Tushunarli. Shkaflari ham o'ziga yarasha chiroyli qilib ishlangan ekan, a? Aha. Bu yoqda keyin olti eshik elit modelimiz, kashmir rangda bo'lgan, kashmirga qora oynaklari bilan o'ta bejirim ishlangan. Скромный akalarimiz hali bir xilgilar so'rab qoladi, bizga ranglar har xil bo'lmasin, скромный bo'lsin deydi. Mana скромный ranglar uchun juda chiroyli tushadi. Bosh taraflarida mana chiroqlari ham bor, chiroqlari ham uch xil rangda yonadi, xudo xohlasa. O'ta chiroyli qilib ishlangan ekan. Tremosi ham dumaloq ishlangan. Tremosi ham dumaloq ishlangan. Buni hali подсветка qo'ymaganmiz. Bu nimalari ham datchik mexanizmda o'zi tortib oladigan. Xo'sh, bu спальный komplektimizni ham bozor bo'ylab 1200, 1100 dan O'zbekiston vodiyga yetkazib beramiz deyishyapti. Biz buni 1000 dollarga полный O'zbekiston bo'ylab yetkazib beramiz. Tushunarli. Buni materiallari nimadan? Bularni materiallari o'sha российский laminatdan bo'ladi, hamma narsasi o'sha eng yaxshisidan, xudo xohlasa. Tushunarli. Ko'rib turibsizlar, o'ta chiroyli ishlar ekan. Bemalol pastdagi nomerlarga aloqaga Mana chiqib. eshiklarni ham ko'rib o'tasiz har bittasini. Полка lari ham katta katta qilib qilingan. Har bittasi o'sha datchik mexanizmda o'zi qabul qiladigan. Bu yoqda mana seyflari ham bor. Tushunarli. Buni taglari ochiladimi? Ha, buni taglari, xudo xohlasa, sandiqli qilingan. Ha. Bemalol Bemalol qishki kiyimlarni solib qo'ysa bo'laverar ekan. Ichi kenggina ishlangan ekan. Mexanizmlar ham o'ta yumshoq qilib ishlangan. Bunday nima qilsa, o'zi bo'ldi, yopiladi. Zo'r. Buni 1000 dollar dedingiz, a? Buni 1000 dollarga yetkazib beramiz. 1000 dollarga O'zbekiston bo'ylab доставка si bepul. Yetkazib berishadi. Keyin bu yoqda bu olti eshikli fasonimiz bor. Bu ham juda chiroyli qilib ishlangan. Oynalari ham, hamma narsasi joy joyida. Bu yerda mana nimalari bor, kiyim o'sha shimillaydigan nimalari bor. Mexanizmlar datchik bo'ladi bularni. Oynalariga ham o'sha chiroyli nima qilingan. E'tiborlar. Buni ham tagida o'sha sofa nima hamma narsasi bor. Buni ham tagi ochiladimi? Xo'sh, buni tagi buniki ham ochiladi mana. Tagiga o'sha nima qilib beriladi, bemalol ust bosh, bemalol hamma narsa qo'shsa bo'ladi. Yopilish mexanizmlari ham o'ta yumshoq. Trimolari ham полный chiroyli qilib подсветка lar qo'yib qo'yganmiz. Buning narxi 900 dollar. O'zbekistonda 12 ta viloyatiga yetkazib beramiz. 900 dollarga xohlagan viloyatlarga yetkazib berishadi. Aloqaga chiqasizlar. Oynaklar bilan o'ta chiroyli qilib ishlangan. Xo'sh, endi bu yangi ishlarimizdan bu 6 eshikli ish qilingan. O'ta chiroyli. Bu yerda yana ham bunga qiziqish bildirib sensorli nimalarni qo'yganmiz. O'zi ochiladigan seyflargacha bo'lingan mana. Shunday bossa bo'ldi. Sensorli seyflar qilingan. 4 eshikli kupe variantimiz. Bu yerda nimalar bo'ladi? Bu yerda kiyim ilgich shkaflari. Shunday qilib ishlangan, xudo xohlasa. Bu Kupeli varianti yangicha varianti ekan. Yangicha variantidan bo'ldi bu. Buning narxi xo'sh, bozor bo'ylab 1500, 2000 gacha sotilyapti. Biz buni 1050 dollardan O'zbekiston bo'ylab yetkazib beramiz. Tushunarli. Bizda bosh tomonlari ham o'ta bahaybat qilib ishlangan. Buni ham mexanizmlar va sofalari bo'ladi, har bittasini did bilan ishlangan. Buni ham tagi Buni ham taglari sandiqli. Sandiqli bo'ladi, xudo xohlasa. Uylarga olib borib chiroyli qilib o'rnashtirib beriladi har bitta spalni komplektimizni. Tushunarli. Endi bu yoqda mana qora pantera deb nomlab qo'yganmiz, xudo xohlasa. Mana shu chiroyli ishimiz bor, bu ham o'ta bejirim ishlangan. Xo'sh, telefon zaryad olgichlari bor. Svetlarimiz ham o'chib yonadi. Ikki xil svet qo'yilgan, bitta tepaga, bitta nima uchun необычный ko'rinish uchun. Bu yoqda trimolarimiz bor. Trimolarimiz soati, bemalol trimolarimiz ham yonadi. Hamma narsasi datchik mexanizm, stoli bo'ladi bu yerda ham. O'sha необычный qilib bular yumshoq materiallardan sofalarigacha, divan har taqirgacha qilib qo'yganmiz. Xo'sh, buni ham tagi sandiqli qilib ishlangan, xudo xohlasa. Chiroyli qilib turib hamma narsa to'shlar solishsa bo'ladi. Chiroqlari ham o'ta необычный ishlangan ekan. Kichkina chiroqlari ham, orqadagi chiroqlari ham yonib o'chadi. Shkaflarni ko'rsatib o'tasiz mana. Katta-katta qilib bemalol nima qilib ishlangan, ichi ham o'ta keng. Hammasi datchik mexanizmda. O'rtalari polkali qilingan, atay har bitta nima detallar hisobga olingan datchik mexanizm. Bunga ham keyin seyf qo'yib qo'yganmiz, chiroyli qilib. Bemalol dollarlarni solib qo'ysa bo'laveradi. Bemalol pachka-pachka ancha dollar chiqadi. Shuning ichiga dollar to'ldirib qo'ysalar o'ta zo'r bo'ladi. Xudo xohlasa aloqaga chiqaveradi. O'zbekiston bo'ylab 12 ta viloyatga bepul dostavka bilan yetkazib beramiz. Tushunarli. Buni narxini necha pul dedingiz? Buni narxini xo'sh, Bozor bo'ylab o'zi bu juda qimmat turadi, lekin o'sha 1100 dollarga O'zbekiston bo'ylab yetkazib beramiz. 1100 dollarga O'zbekiston bo'ylab yetkazib berasizlar. Yetkazib beramiz, xudo xohlasa. Matraslarni ham o'sha yaxshisidan qo'yib beriladi, xudo xohlasa. Tushunarli. Bizga manzilni ham bitta tushuntirib yuborsangiz. Bizniki manzil, xo'sh, Farg'ona viloyati, Buvayda tumani, Mebelchilik, Qo'ng'irot zonasida joylashgan. Tushunarli. Pastga nomerlarni qoldirib qo'yamiz, bemalol aloqaga chiqib, butun O'zbekiston bo'ylab доставка si bepul yetkazib berishadi. Xohlagan mebellaring ham bor.